Avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish, qoidabuzarliklarni aniqlash maqsadida yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlaridan tashkil topgan 12 ta ishchi guruh poytaxt ko'chalarida tungi reydlar o'tkazdi. Xizmat o'tash joylashuvi ishlab chiqilib, ushbu jarayonga 12 ta patrul va 4 ta evakuator jalb qilindi. Yo'l harakatining eng muhim qoidasi bu intizomdir. Harakat ishtirokchilarini tartibga solishda esa soha xodimlaridan katta mas'uliyat talab etiladi. Ayniqsa, piyodalar serqatnov joylarida, yo'llarning tartibga solinmagan qismida, turli xil favqulodda holatlarda ularning xizmati juda muhim. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida o'tkazilgan reyd davomida 228 ta qoidabuzarlik aniqlangan bo'lsa, 101 tasi qo'pol qoidabuzarlik hisoblanadi. Jumladan 5 ta holat transport vositasini mast holda boshqarish, 20 ta holat svetoforni taqiqlovchi chirog'iga rioya etmaslik, 27 ta holat tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarish, 24 ta holat avtomobil oynalarini qoraytirish qoidalarini buzish, 20 ta holat xavfsizlik kamaridan foydalanmaslik, 32 tasi esa yo'l belgilariga rioya etmasligi ma'lum bo'ldi. Reyd davomida 40 ta transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Qoidabuzarlarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar tuzildi. Aybxon Rashidov boshqaruvida bo'lgan BMW rusumli avtomobil belgilangan tartibda tekshirilganda, haydovchi avtomobil oynalariga tonirovka, ya'ni ruxsatnomasiz qora plyonka yopishtirib olganligi aniqlandi. Unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Malibu rusumli avtomobil haydovchisi Durbek Toshpo'latov hamda Lacetti avtomashinasi haydovchisi Muhammad Sodiq Oxunovlarga nisbatan ham avtomobil oynalarini qoraytirgani uchun xuddi shunday chora ko'rildi. Bahodir Xo'jayev boshqaruvida bo'lgan Mercedes-Benz avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchi avtomobilni hech qanday hujjatlarsiz boshqargani ma'lum bo'ldi. Unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etayapti.